Yo, what's up? Nigger. Hammaga salom va obunachilar va niggerlar. Oh my God! Wow! Salomlashqing. Sanni. Yo, hammaga assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan Sanni. Va yana men Faster Shadow UZB. Oh my God! Wow! Hammaga salom. Bugun biza One Block ikkinchi qism olamiz. O'sha. 12 ming yil bo'ldi video chiqmay. Ha. Tars bo'lsangiz. Nima bosdingmi sen? Bu Ha, obunachilar ko'rmay qoldi. Farqi nima? Tush yo'q. I, bu qani nima bu? Tush. I, Tush. Menga taxta bermasdan. Uyatigasini olib ko'tingga tiqaman, hali qarab tur. Nima deydi? Nima tosh chiqadi? I, bili. Ko'plasha qo'y bir. Taxta chiqmasdan qanday bizlar tosh chiqishi mumkin? Bilmayman, kallasi ishlab qoladi. Yo'qolqani. Ey, Ko'pla bilan. Urib o'ldiraman endi san. Endi ko'pla bilan. Tutaveraman. Yo'qol endi. Endi ko'planjalmasam buzishga chiqasan. I, buni buzib qo'yman. Ha, mana bu yerda. Omadsizsin. Endi keladi, yo'qol isqir. Imonam tushib ketdi. Bu nima? Ulan qanday paydo bo'ldi shu? Yon. Zayratam tugadi. Yo'qol. Bola. Jo'ra kelishib ishlamasak bo'lmasa mana bomblab To'xta, to'xta, to'xta. To'xta, sen bosma, bosma. Bosmadimmi? Kovla bildingmi? Ha, bo'q toshi 10 soat. Voy. Mana. Jo'ra, chiq bu yoqqa o't, sen ikkovimiz buzaylik. A, u taxta chiqmasdan g'irrom. Yo'q, ikkovimiz buzaylik. Taxta. Voy bilan jo'ra. O'yna bilasanmi desam sen ham bot ekani. Taqirda ketsan. Ha, Oldagisidan yaxshiki. I, yer chiqdi jo'ra. Vona to'xta. I, nima bu? Kuchuk. Uy. E, kuchuklar yana aldashdi bizani kartani. Million mat million mat uydim shu ham. Ha, bu yoqqa i shuncha sindiranib ko'p bo'ldi. Man bur o'tam. Tush. I, Man tortib qoldi bir narsa. Shu mani buzib desam tortilib keldi. I, nima bu nima bu? Nima bor ekan? Narsalar bor, narsalar. Deb yashang ichiga qo'yma. Hozir mana yashang buzib olay keyin qo'yasan. Daraxt ekan. 12 E, oldingmi? Alloh. Shu yashang qo'y. Daraxt tashladim, olding. I, sen nima tushdi? I, birli. Ha, ha. To'xta, bu yoqqa qo'y. Aha, tushib ketmoqchi bo'ldim. Kayf. Sen qanisan? I, tushib ketsa. Nima buzding ya? Daraxt nima buzding? Men bu yoqqa qo'ymoqchidim. Sen kallam kelib qoldi. Nima tosh chiqdi endi? Ey, biza daraxt chiqmas, taxta chiqmasdan qanday tosh chiqatanda? Minecraft jinni yoki o'ta jinni? O'ta jilli javobi. To'xta. Endi tosh chiqishi mumkin. Taxta ha endi chiqdi. Va ikki martadan keyin chiqishi mumkin. I, senga tushdi. Bir nimalar yasa. Ikkita berdi. Ha, shu men sindirib o'tirmasam olib o'tsan. E, sen kelib qolyapsan o'rtaga. Jonim tegizasan. To'xta, men o'rtada nima dey? Sen kelib qolmaysan shunda. Sen atroflar qurib turib bloklanma. Bismillahda yasaysan orom. Telefon nervim bo'sh. Anchadan beri video olmaganimizga ham ancha. Ters. I bilib. Nima ber? Ha. Yashang, yashang ichida. Uchga, bu, Yashang ichiga solam birinchi odam ko'ramiz. ikkinchi odam ko'rdim. Ikkinchi qism chunki bu. Taxta chiqibdi. Shuning uchun boltacha yasash kerak edi. I, Kirga. Tovuq nima bu? i, men buni menga qarab laqirab qoldi. Ey, jo'ra pastimni sindirib laqirab qoldi. Ayşe stupid bo'libsan. E, narsalar ko'yadi. Kuyatamiz shunga. Hammasini qo'y. Qo'y, qo'y, qo'y. Ko'mir chiqdim, pechka chiqdim. Bunga nima qo'yasan endi? Man tutib ol. Ha, nihoyat. Buch. Aytganman nechta go'ching kerak bizga? 5 tak nima berib qo'ying. Hay, Yashingni ichiga qo'yib tushib ketsang hamma narsa. I, billa. Mana tamom. Hozir. Nima bo'lgan? Yana bitta bo'q boribdi. Zakiyni narsa ketdi-da. Ha? Ko'p yaxshi Zatasanmi? narsamiz bor. Zatasanmi? O'zi bo'chkamidi yo boshqa narsani olibdi? Yo, bitta bo'chka. O'tirib yur. O'tirib yursa ham nilla qilib qoladi. Yana temir jo'r. Qotib qoldi man yana. Tutib olibdi man. Kerak. Nima buncha sekin sinadi yashigan? Yashigan yomon tosh chiqmadi. Bedrock nima bo'lib yashigan bedrock. Tosh chiqmadi. Temir chiqdi. Nima balo bu? Yo, toshga qishloq joyda bochalar keldi. Ha, mana ikkita temir bo'ldi. Oğlum uy ham quramiz, ha? Nima? 16 ta taxtamiz bor, hammasini maydaladim. Yerdan quramizmi? Poli yo'q. Tushib ketdim degan qo'rqdim. Cho'p qo'yganda kiradi. O'ziga tortib, oldakisini normalroq. Oldakisi yaxshi topmoqchi. Ana bular alohida, bular alohida. Inak bilan tovuq berdi. Yo'q, yo'q, hozir tuxum pastga Tuxumini qo'y. berdi. Ha, shu yashiga solib qo'y. Bilmayman. Qaysi yaxshi, mana shunga solaman. Taxta bilan taxta karagan bizga. Nima? Bitta. Hozir biza кирка yasaymiz. Manda bor кирка. Nechta? Bitta. Man o'zim yasab olay. Sen nima kerak? San yana nimaga kerak? Men ishladim. Man ishlamayman. Sen harom. Bolta bilan. Ha, kovla, kovla. Ichiga kirib tushib chiqdim. To'xta, to'xta, qochyin. O'lib ketaman hozir. Qoch, qoch. Ichida. Almazim bor axir manda. Ip, nima bo'ldi? O'shasan. Almazim bor manda. Ip, Rudani berasan, taxtani. bir taxta chiqadi, bir tosh chiqadi. Voy, mana iz bor. Yomon tushib ketgandek ko'rinasan. Shuyda o'zim ham tushib ketishi. I. Lava bilan muz. Oh my God! Wow! To'xta, buni ana berib. Mob ferma quramiz. I, g'alati ko'rinakan mana uni. Botmisan? Jo'jan tuxum. Sen bo'lsa. Tushib ketdim. Nima bo'lamiz? Sekin sen. Yana bitta bo'lsa tuzib. Nima? Chatmanga ana shunday bitta hosil yetishtirish. Chak yomg'ir yo'qmi? Shuda urmamami? Uram yo'q. Qasan i. Bolta. Voy bile, nima bo'ldi? Ikkita tosh bor deysiz, kuyib ketdi shuncha Tosh narsa. achinaman, sen achinmayman. Samacha. Tiqiri tiqirim. Ey siz ko'p o'tirsam zarar ekan, ha? Urma, urma. Qoch qani. Le, bo'q yetimsan bu. Qoch qani deyapsan. Yana dodlaymi? Unga qara, sen oldingda anaqa chiq ekan. Qara. Ha, mana. Bunday bunday sen ko'rsatgan. Cho'p emas. Zo'r ekan, ha? Sen topib olaman endi bemalol. Chi, mos ketdi. Aa, yolg'on cho'qib tashladi. Yer shuncha yer bor aytmaysan. Aytishim kerak. Ayt yur-da. Sandan so'rayapti. Ha, u kengaytirib man. Bo'ksan yezaman o'zi. Bo'kchani yebsan. Man nima tortib oldik? Lopatgacha bersan beri. Zindirpasini man tiqilib qoldim. O'lib ketasan sindirsam. To'xta. Qiz. Tosh, temir. Hamma narsani yashilga qo'y. Az. Endi buz pasim buz. Buzilmaydi. Shuncha sekin buziladi. Tushib ketdim, yo'q. Bu ko'p sindirsan. Qoch deyiladi. Nihoyat ama tutib turardi-da bu. Ichga soldi. Sen bloklar to'pli to'psan desam, it o'tiran ishingga qara. Shu top top. Otingga urib ana beringlar. Hech kasalma urmay tur. Toshlar, bu temirlar, hamma narsa ishlaydi manda. Charsi turing. Ur. Oh бля, hozir пиздец. Hamma narsa ketadi, uxlaysan sekin. Hech yana yashiklar qo'yamiz, keraksiz. Hozir manda bitta Yorug' blok bo'ldimi taxta endi? bor ekan. Ha, bera solib qo'yamiz taxtalar ekan. Bular qo'yib o'tirmang. Ha, bera. Desam shu chiqdi. Yerlardan. I wanna get on she. Manda ket. Senga tushib qolibdi hamma narsa. U pechka bormish. Ha? Ya ko'ting urma temirlar. Qo'y, To'rtta pechka temir bor. bor ekan. Jo'ra, fakel yasamasan men. Temir yo'q-ku. Ha, borki, ko'zing ko'rma. Bittasi yasama, bittasi yasama. To'rtta yasayman. Urib o'ldiraymi endi? Bo'qiysan. Yo, urib o'ldiraymi? Biz ko'p ishlatmaymiz-ku temir. Bittasi yasadingmi ha? No, ikkita Ah, yasading. Hamma narsani yerga qo'ydi. Shuni sen. Hozir tushib ketasan. Ishlatimman, lekin ishlatimman. Hayot uchun kurash. Ichingda nechta narsa bor? Oho, narsa bor. Hozir qo'ydim. Tushib ketsam yeraman. Man qo'ydim. Zerikarli bedva. Yo'q, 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 yo'q. Nima? Tushib ketdim. Shuncha narsa kimda osmon? Yo'q, bitta to'ppa, bitta bolta, bitta bel, bitta tosh bordi. Tushunding? E, chishding oxiri akalanim, yo'qol ey. Voy, urarsan. Kartochkani yerga qo'ydi, yo'qmi bo'lsang. Kartochkani qo'y. Qo'ya olayda. Gap bo'ldi. Yo'qol. Ana endi man Minecraftdan chiqib olsam. Voy. Kirib ket, kirib ket, momangga kir iloyim. Давай, chiq, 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 давай, давай, Hozir, ke, ke, hozir. ke. O'nga uramsan. Ko'rmagan joyda. Kayf qil. Uchib ketdi bir zarbada. Nima Nima bo'lyapti? Давай, chiq, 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 давай, давай, ke, ke, ke. Давай, tashding. Voy, urding menda. Momangga urdim. Давай, ke, ke, ke. Voy, yendiraman hozir. Momangga uratimsan. Video o'tib ketibdi. Yer, mana tegma, yer bor qo'lim. Yering bormi? Buzmay tur, ana bu yerlar qurib oling. Qani, yax olamiz, ketishman bilan. To'xta, to'xta, olamiz. Mana bu yerdan qurib oling. Sen keyin qo'yasan. Men urmayman. Hamma temir oldim. Ey, yana oldakkidaksan, chichi. Yo'q. Mexanizmi ko'ting uraning Nima esingda. yasaymiz? Shu o'zimizning. Satil yasaymi? Temirlardan. O'zimizning hozir mexanizm. Temirlardan nima yasayin? Hozir aytaman. Paqir. Yo'q. Hozir to'xta, muzni mana bu yerga. Xo'sh. Sindirsam hozir muzni ana suv bo'ladimi? Ha? To'xta, man lavani qo'yaman. Qo'yma. I? Ey, onasini. Alina. BMD. Endi kutish kerak endi yana. To'xtaxon. Yo, Qayerda turdi? Ha, mana shu. Yo'q, mana emas. Ha, ha, shu. Yo'q, chipsan. Mana bu, mana. Ha, sen tepingda. Mana mol bilan. Ferma yasab qo'yaylik, mol bilan. Bizlar nechta bo'ldik ko'p? Ikkita, короче, tovuq. U tuxum tug'adi, nosgash bola o'ladi. Tovuq tuxum Mana tug'adi. sindirib tashlab. Boltamiz ham yo'q, ey. Manda bor bermayman. Yashikni nimaga qo'yding? Yashik qo'ydim men. Ha, mana bu yerda yashik bor ekan. Kel. Hop. Cho't qotib boshladi. Shuni aytaman. Yo'q, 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 tushib ketdim. Qaysi biriti? Ana benim to'lda nima yo'q? Bizani sindirib o'taman, qaysi biriti? Ha, yashik yana bir Ha, yashik. mana shu. Bir Bittamiz to'la uni. yashik. Yashik kerak. Ziyon joyi yo'q. Sandig'ing o'rni, o'rni. Bozor aytaman, qara. To'pir qani, to'pir, to'pir ber. To'pir. To'pir qolmadi-ku. To'lda. Taxta. Yashik. Yeb, kechiradi. Mana yes tushdi, tushdi. Babini. Давай. Eritamiz buni ichida. E, to'xta, paqir, paqir yasa. E, yo, yasama, yasama. Manda bor paqir. Hozir mana bu yerga qo'yamiz. Yasa lan jo'ra. E, bu eritib bo'lmikan? Yo'q, onasini ko'rsin. Yo'q, yo'q, yo'q. To'q. Eritib bo'lmikan-ku bu? Egin. Jo'ra, chichasan, buni olib qo'yaylik. Hozir blog ustiga qo'yib qo'yasan. E, buni sandig'iga qo'y. E. Xo'p, Taxta chiqadi. Nechta yer Tosh bo'ldi? chiqmaydi, tosh chiqqanda taxta chiqmaydi. Ikkita paqir bor ha o'zi. Uchta ekan. Yasamasang. O'zi yasaymidi? Nimami? Paqir yasamadingmi? Temir. Yasadim. Oh, bilan chichibsan-da. Uchta paqirimiz bo'ldi. Qani uchta? Mana bu sindirmay turib bu kerak. E, ana u lava oldi to'xtabdi, qara. Foydalari bor. Mana qara, ana bu yer. Qani? Ha, oyna ne o'rin Ha, bosib u ket. ketib o'tadi. Ha, ketadimi? To'xtab qoldi demak. Osta osta ketadi. Aha. Tushib borsa og'zigacha. O'zi bitta blok chiqadi uni keyin. Bir soat singan. E, tosh chiqdi ana. Kirka yasasan. Hozir tushib ketdim-ku. Nima beraman? Ha, u Molxona qurib o'tirman basan. Sen kelib bu ishga sen. Faqatginani yebsan. Ketmaysan sen, nervni o'tin. E, siz oldaki karta bizada, ha? Chunki Yo, endi qaytadan rivojlantiramiz. sen yetishsin. So'ymiz. Ib ib o'ylayman. E, yur o'ylamiz uni. To'xta, ketgan qo'yib olay. Ishonchli narsalar tashqi. Jo'ra, sen ishonchli narsalar borki topshirib bo'lmakan. Matishga desa qilib yubordingmi? Ham sakranim yo'q. O'zi otib yubordi. Yigitdan hamma hayron. E, e, Ana, ana. e. Ha, jindir boshlaman. Mana shuda Nima narsang botdi? Tosh kirka. Ha, mayli, yangi yasa olamiz. E, nima qotib qoldi? Ur, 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 ur. Ur, qilay. Botcha jinni chiqdi. Telefon Bo'la. jinnis tutdi. Yuziga urib Nima, To'g'ri. nima qotib qoldi? Neden bilen? Kıvırda öyle. Что за пин, сука? Ey, jo'ra, qimirdama, hozir ikkovimiz ham. To'xta, qimirdatma. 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 Zayba etding. Qimirdatma, ey, bo'ldi. Bitti öldürek. Pasimdakini sindir. İp cillim tuttu yani. Pasimdakini sindir, qimirda bilaman. Aman kıvırda biletim ben. Ha? Pasingda nima bor o'zi? E, bilmayman, qimirda bilmadim. Temir, ko'mir, nima ham tashlamoqchi? E, bunga qara, bunga qara. Ey, ey. Manikindir shuni. E, yo'qolma. Taxla, sindir. 12 kun o'tirsang yaxshi ish bo'ladi. E, hozir chiqib ketaman Minecraftdan. Nechta Keyin sen ham ko'tingga kulasan. Urma, arom etma. Narsalar bor, narsalar bor. Mani pasimdagini sindir, bunday o'tirib bermaymanki. Qo'ynisiga. Uy taxta. Taxta qayerdan topding sen? Ne? Keyin ana quritibman. Buzi yer yetmay. To'g'ridami? Buz? Nima buncha qiyin bu? Ko'p bo'lmasa chiqadi. Ko'ting. Buzdim. Nihoyat o'lgunimcha jang olaman deb o'yladim. Ha, yaxshi fikr aytan ekan lekin. Boltam ham san urib sindirdim. Ha, uni qanday sindiramiz? Dup, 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 dup. Oh, бля, chishding. Nima narsalar chiqadi? Uf, бля, пиздец, chishding. Garang og'iz. Telefon kasali. Ha, kayf qil. Telefon hozir. Ha, bu qo'lda sindirmasak bo'lmaydi. Yo'q, ey. Кирка lar bir to'da кирка lar yasab qo'yaylik. Yasa. Okey. Hozir mana buni yasayman. Tosh кирка yasayman. Ishon. Bersak ham zo'r joy qo'yibsan deb. Hozir biznes etamiz, jo'ra. Biznes qilasizmi? Uchta. Voy бля, endi man ketman yasayman. Haramidan. Man tosh кирка yasadim. Nihoyat 3 kun deganda. Yomg'ir tindi. O'zim ham shuni aytdim. Endi bolta yasayman. Ko'paling yetmaydi. Ko'paysin. Sen nima o'ylayapsan uni? Ha, Yuqorisi. Chiqqan manda ikkita tosh bo'ldi, короче. Taxta chiqib. Aha. Kamroq sindirmasak hozir кирка dan ham ayrilamiz. Mana to'rtta tosh bo'ldi, yana asliga qaytib o'zicha. Beshta. Ha, кирка lar bor. Shit. To'xtama, chitdinglar. O'zimiz uxlashga joy yo'q, mollar ajoyib. Mol ko'p. Nima ekan, tushib ketgan. Nima mani chaqirib olibsan? Kayfiyat shu. Бля. Nariroq ket, nariroq ket. Ha, o'tirsang nima bo'lar ekan? Nima yetding? Chishding. Mana shuni boshqacha. Buzma endi. Katta qilib chish. Buzma deyilyapsan. Sen tortib olmaysan. Man o'tirsam nima bo'lyapti? Tortib olmaysan. Бля. Nima? Suv qani? Suvlarda o'ynash kerak-da bu yerda. Unga qara, toshim nima etding endi? Nima yetdim? Yo'qolib qoldi. Ba'zida shunday. Beshta toshimiz bo'ldi, jo'ra, nima etamiz? Yashiga qo'y. Nechi? Qani? Senga ketdim. Men ketdim. Bitta taxta kerak. Taxta yo'qmi? Nima bera qo'yapsan taxta, ko'mir, rudalari? Fo'xu, keyin o'zimiz ajratib olamiz. To'rtburchak narsalar. Blok ko'p bo'lmadi. Ana bera qo'y. Blok ko'p emas. Bor ozgina. Uchta temir bilan. Uchta temir bilan pechkamiz yo'q-ku. Yasaymiz. Pechka uchun taxta kerak. Hozir 28 ta mana taxtamiz bo'ldi. Uy ham qurish kerak. Bitta lapat yasaylik. Shu ovqat. Hamsang. Hozir mana bu narsalar qo'yamiz. Narsalar bera qo'yma deyilyapti. O'zing ajratib olasan-da. Yo'q, men ajratmayman. Ha, ajratuvchisan. Ana bera qo'y. Ya mana bunisi ekan, to'sam tushib ketdi. Lavay tashlayman hozir, o'lib ketasan. Tushib ketishim. Map taxtani ol. Qoch qani. Jonim meni kechir. O'zi o'lib ketasan, kechir deb o'lib Meni kechir. Nima balo bu? Qoch qani. San deb mani tortib olibdi. Ko'p buzma, mani tortib olibdi. Anam desakchi. Oldakidek mazgini qoqib. Zang qilib o'ynashish. Короче, yetmaklar obunachilar. Man bechora qochib qoldi. Hozir biz uy quramiz. Uy. Cho'tki. Hozir чётко uy quramiz. Epik, epik. Ha, yasab beraman. Да, конечно. Sanda temir bordimi deyman? Temir bitta bor. Ya, bitta yashik bor. Ha, mana. Taxtamiz kam qoladi. Taxta manda uchta bor. Hop, hozir hamma Pechga yana tutmayna. Taxta yo ko'mir. Hamma taxtani maydalab o'tibman, hozir yetadi. 42 ta yetmaydi lekin. Buchila tashlana bu yerdagi. Nima qo'yding o'zi? Hozir. Bir. Jarangdagi bochka. Ketash, yetaman. Tashlasan. Tushib ketdingmi? Yo'q, pastda bir nima tushib ketdi. Bochka. Ey, Bochkalar yoqmoqchiman. Endi yo'q hozir. Jarangda qo'yolmayman. Bochkalar kerak. Yo'q, nima Har joy qo'y. Ha, bacha, biltirgan ekan. Bitta botirgan. Shunisi. Boqingnisan, gel. Ha? Uzutunma. O'zim o'zim. Hozir. Nima qildim? Olma, olma. Olmadim, olmadim. Video yoniq, ko'ting qisib o'tir. Olma. Taxta ham qo'ymang. Yashiklar qani? Ey, ko'ting. Tosh kerak endi. Hamma sandiqda yana narsa shipirib ket. Ya, tosh kerak endi. Uyimiz ham dabdala bo'lmasin-da. Нормально qurib, пацаны. Пошел. Bir, ikki, uch. Нормально. Taxta. И taxta yo'qmi sanda? Taxta. Urmanglar, o'lib ketaman. Ichida hamma narsa borda. Mana bera qo'y. Uyimizning ichiga qo'y hamma yashigi. Yangi uy quruvdim. Короче, обзор ham o'zim qilib beraman. Sen qilib berishing shart emas. Sen qilib berishni bilmaysan, обзор etishni bilmaysan. Sen so'radim. Ava. Ey, bacha, quyit qo'ysin. Пошел. Ey, man qornim och qoldi. Hech ham yeb bo'lmaydi ekan. Pechka bor-ku. Bochkalar hammasini yo'q. Ey, nima bilan o'tirib ketgan yashing? Bochkalar yoqamiz. Suv yo'qmi? Suv? Ha. Yo'q-ku. Qayerdan Uya. topamiz? Unda ham pishirma. Suv kreativ etmasmiz. Katta jara. Jara yomon kerak bo'latandi. Suv bo'lmasa bo'lmaydi. Suv bo'lmasa ob hayot yo'q. Qo'yolmayman. Vlog qolmadi, sanda ham hammasi ketibdi. Bechora bacha. 9 ta tosh bor ekan, etmaysan. Shot. 5 shot tegdi-ku. 5 shot. Uyimiz kichkinaroqmi? Yo'q, ozgina cho'zaman yana. Kichkinaroq. Taxtalar qani? Hamma taxtani o'zim olibman, sen buzib ber. Olib kelib beraver. Bolta yasaylik. Bolta kerak menga. Bolta, manda kerak. Manda ham kerak bor. Cho'p bormi deyman ko'p. Cho'p bor bo'lsa kerak. Toshdan yasa. Toshdan yasasam cho'p kerak. Cho'p bordi. Qayeringa tiqding? Ay, o'ldim-ku 22 ta cho'p bilan. Iy, shuncha cho'p ko'tingga urding taxtani ham. Ha, buzda kimda ekan? O'ldiryapman. Tushib ketmang yana to'xtamdan bo'lsa. Bilmayman. Nima o'ldirmang, tashlab desadi. Hozir men холодильник, Na cho'proq. Shkaf qilamiz. Ma, Uh, бля, пиздец-ku, ha? ol. Ishlatilman nima bu qismda. Hozir biz dekoratsiya etamiz. Ey, shart emas, uy qurib. Keyin aytamiz. Давай ishlaymiz. Kuchukka uyni ishlashim kerak. Давай taxta top. Jo'ra, ikkita taxta va ikkita taxta yetmay qoldi. Hozir yana pastga tushib chiqish kerak edi. Taxta yo'q, ko'pir bor. Mana bo'ldi, hozir beraman. Tosh. Yer bor ekan, aytmasam. Joy ko'p qozima, tushib ketasan. Keyin bir soat yig'laysan. Mana hammasini sandiq. Buncha yashik nimaga kerak? Har xil narsalar qo'yamiz. Ko'proq ichiga tiq. Ola qo'y juni tushmadi, a? Yo'q. Ha, to'g'ri, ko'paytirish kerak. Tuxum. Ma pastga bitta qo'y. Yashay olib ketding. Tuxum olaylik. Tuxumni bismillah deb otsang, juda chiqmaydi. Hech qarasangiz bo'ladi, qurib quvibdi. Ma daraxtlarning 3 kundan beri o'san yo'q sani. Qurg'ay qo'yibsan. Biletim. O'stiradigan nimalar. O mana taxta bor ekan, aytmasam. Ne ishim kerak? Aytishing kerak edi. Kerak bo'lsa toparsan. Kotchang qichib aytishing kerak. Ishlasan bir kuchukda ishla. Bitta bir o'zing xizmat etdingcha. Нормально. Epigidan qurdim. Har doimgidek. Yana 10 ta anaqa blokdan taxtasang yetadi. Anaqa. Oddiy shu daraxt blok. Daraxt blok. Ha? 10 ta. Da? 10 ta yetsa kerak. Taxminan aytib. Mana bitta fikr bu. Epik fikr bu, epik. Biz mana taxta bormi? Yarimtalik yasaylik. Tejash. Yo'q. Nima? Platforma emas. Ha. Nima desam ekan? Mana bu yerdan qo'shsin. Kelmasan, bermasan. Mana yarimtalik 6 ta berdi. U tejash normal. Besh rost, oltida shuncha qo'yasiz. Bu yoqroq tur. I. Ana. I. Voy, tiqildik. Jarama o'ydirma. Pasmagin senda. Oh, xayriyat. Yaqin kelmasdik. To'xta, bir ozgina sindirmay tur, ana bu atroflarni qo'yib olayman toshlarni. Aha, sindirma. O'tib o'tib tushib ketaman. Ma bedan qozib. Babu yerga tortib olaman. Tortib olasan. Satdi. Bloklar tejashimiz kerak. To'g'ri, yomon ko'p tejagan bilasan. Eng ko'p tejaysan o'zing-ku. Uyga kir, uyga kir. Fokus bo'lsin. Nima? Ha, pis ko'p taxta bormi? Pizdiz 44 ta. Toshimiz ko'p bo'lmadi. To'xta. Dars bitta. Dars. Bular ichimda narsalar bor. Nima bordi? Kirka bordi. Bilash, shuni qo'rqiydi. Yana bitta, yana. Dars. Ko'rdingmi tostamon sani? Bo'ldi. Ha, bo'ldi, keting qisdan. 44 ta taxta. Cho'z. 44 ta taxtam bor, o'ldirasan, o'ldiraman seni. Mana Steve ko'rinib turibman. Ha, u. Steve. Ay, shu o'sib. Pastda o'sadi. Ber, o'zim quraman. O'zi urib o'ldiraman. Qo'y qilasan. Urma. Tasha ber. To'kilib ketaman. Sochilib ketasan, tasha. O'tir. Tasha. O'zim ishladim, o'zim aytay. Sen qurib bilmaysan, olib kel. Sandan so'rab. Otam bunday qilmaydi. Pox qo'ymay. Mana urma. Avo. Yo'q, amana endi turaman. Qissa o'tir, ha. Bitta tuxumingni uzib oldim. Ne? O'qib ko'rsataymi? Tuxumchangni uzib oldim. O'char alam etma, o'char. O'char alam. San Ay bo'ldi. Ey qanjiq. O'cha so'ylab. Ko'ti yakunli uyimiz. Yonib kulib bo'ldi. O'chir, ha, o'chir. Billahi ko'tingga tiqdim shuncha qilgan. Mana bitta fokus qo'yibman. Dam bitir. Bila o'laman o'zi ichimda narsalar yonib ketadi. Urma, urma. O Yaslan. ko'tingga urding esiz shunchasi. Bo'ldi, Ko'tingga yonib ko'tingga ketdi. tiqilding, ko'tingga Man quring dedimmi? ko'tingga tiqding-ku. Aytmadim man quring desam. Sen buzib bo'lding hammasini. Kim ko'paydi? Deyish kerak, man qurishim kerak. Qaytadan quraman. San qurmasan endi, man o'zim quraman. Sen botsga uylang maqtab beramding esingdan. Ko'tiga tiqdi shuncha yarmidan ko'pini. Ko'tingga kuldiraman hozir. Shunaqa dushman Video degasan, ko'tingga tiqaman hali qarab tur. Uyl, uyl, uyl Hamma eshak. narsam bo'libdi. Eshak. 11 ta temir. Mana shu osilishing oqibati. Pastga yashik qo'y. Yig'lab yig'la. Ibla 1200 yildan keyin daraxtimiz o'sibdi. Uh, bile, qanday o'sdi bu? Ey, bunga yaproqchalar. Uy, bilan taxtasini tushirib qo'ydi. 1200 yil o'tdi. Ey, laqirdash ham. Biz epishni uyimiz. Epic. Lava. Qozaversam tushib ketayotgan. Endi bildingmi? Shuncha narsani bosdim, lavalar. Taxtani ham ko'tingga urding, shuncha o'zing kovlab, o'zing ko'tingga tiqding. Sumsizmisan, qiyshiq qo'l. San tepaga qo'yding ko'zing, sumsiga o'xshab. Ey, eshak. Yana yerda temir bor ekan, olishib so'k. San sumsiksan. Hozir shuni chiqdi. Yo'qollaring, yo'qol. Bitta mol so'ymasam. Uraman bitta molni. Man yaratib berdim ikkitasini. Avo. Bitta tovuq bilan bitta mol man nima aytib berdim. Non yebsan, ko'p non yebsan. Sen nonni ko'p yebmisan. Ana qochdi. Tut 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 desam kelar. Ana kelibdi. Yomon-da. Qara, chiqibdi, kirgiz bilan. Ha, bo'ldi. Yopdingmi? Ha. Endi o'l. Chiqish uchun. Bo'ldimi? Ko'parish ko'parish. Ko'palishingdan man video olaman. Uh, bilan. Keyin epik kadr edi. Bitta jo'jani o'ldiramiz endi. Nimaga? Tas. Nima kerak endi? Eshik ochding. Voy, bilan chiqdi. Urma, sumsa. Ur, ur. Urma. Sen o'ldir deding-ku jo'jani. Sen Uchtami hozir? Ha, bo'ldi, yetadi. Ha, Oh, pishir. ana endi KFC yetamiz, ey, bugun KFC yeymiz. Pishir. Davay. Qo'y. Qani? Man jonimkan. Ey, Qo'y, qo'yman, bu. Man bu qo'ymayman hozir, keyin ko'tingga kulib o'ylasan. Ey, kerak. Ha, mayli, sen ye. Suv ol. Agar o'tib bo'lmasa. Yo'q, sen ham cho'ti. Krak deb aytishimiz taqiqlangan. Surqani, surgun aparat. Mana buni aytsak, xo'p. Ketgan. I? Super joy, super. Taxta yetmay qoldi. Hozir mana tosh o'zim kovlayman. Taxta ko'p kerak ekanda, eng ko'pi taxta. Shu faqat 3-4 xil narsa chiqadi, qara. Tosh chiqadi, taxta chiqadi, yer chiqadi, boshqa narsa chiqmaydi. Yashik chiqadi undan. Hozir biznes etmoqchiman. Ko'p biznes etsan ham botaveradi. Hozir bitta lav olamiz, bitta yog' olamiz, bitta suv olamiz. Anandoq etib hech kim kelmasin, yaqinlashmaydi. Ketinglar. Yana men ustidan o'tib ketdim bu. Ha, men yo'q qo'yal. Ketinglar, yonib ketsaman-da masalan. Chuqur qozib. Lavon qo'y. To'xta, to'xta. Ha, Mana bu yerga qo'yib qo'yal. lavon qo'ysak. Ha, ana endi. Birovning 15i yorug', 15i quruq. Daryolar oqadi menga. Epik. O, suv bo'ldi. Rostdan. Suv oldim, jo'ra, suv kerak dedi. Qanday olding? Eritibmi? Avo. Sho'xta biz. Nima etding? Yoniga qo'ydimda sindirdim. Shu paytgacha kallamiz ishlamagan. Issiq bo'lib, Ha, erishini. Voy. erimadi. Ha? Issiqroq bo'lgan keyin sindi. Shuda Cho'ta biznes etamiz. Ha, eshik kerak. O'ldirsam ana bular. Nechta joy qo'yibsan-da? Nima? Yo'q, tushasan hozir yerdan. Bir soat kulaman Chap yerdan. panjaraga tezlik bilan. Oh, manda KFC bor. Biznes etamiz. To'q, tuxum to'g'an-ku. Chiqib ketadi. Keyin kutyapman. Sen ketma. Bizdesi. Ketishgan. Qoch. Hozir man Ketishgan qo'yali. Man quraman. Nima Ana qurasan? fermani, tosh ferma. Nima man? Tosh fermani o'zim quraman. Sen qurishni bilmaysan-ku. Ko'ting urasan o'tgan safargidek. Qissa o'tirib kutchang. Bucha akang o'rgatgan. Tog'asi yog'lab. Qoch, qoch, qoch. Sen bu yerdan ferma etayotganmiting? Ana aytdim. Bila tosh ferma qurasanmi? Mashina. Toshimiz kam-ku. Mana ketishim kerak. Yashiklar bir tilda ekan. Yana bitta suv bor. Yana bitta suvimiz bor bas. Yana bitta bor. Mana bu. Suv emas, yax. Yaxmi? Ertaylik shuni. Qanday? Hozirgidek. Yana menga joy kerak, men уже bo'ldim. Hozir. Manda lava bor, qayerdan aytamiz? Manda ham bor lava. Uyimiz ham mustordek taxta yana qurilgan. Mana bu yerdan aytamiz, ey. Mana bu kichkina joydan. Ana shuni aytib turib, ey. U keyin quyosh botishini Aytamiz yerdan. Qara. Chopra keyin quyosh botishini ko'ramiz. Bo'q bot ekan, ha. Hozir ham oyna qoldiramiz joy. Lekin oyna yo'q-ku bizada. Oynasi yashayveradi. Nima bo'ladi bu? Ana shu yerdan qo'y. Va birinchi yax qo'yamiz. Lava. Sindirmang. Hay. Ol. Tekin qo'yish kerak. Mana bo'lish kerak. Oh, бля, пиздец-ku. Ha? Biznesda o'zlari tushib ketmang shunga. Shu paytgacha biz aytib bilmaydik, ha, odam sindirib. O'zi bilsang. Bilan jara. To'xta biznes. Manda zo'r bor. Bitta satr kerak. Cheksiz aytaman hozir. Bitta satr ber. Satr. Ha, Manda satr. hozir to'xta. Satr. Hozir sen epik kadr ko'rsataman. Tez bu. Ay, ber, ber, ber. Давай, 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 давай. Pasti. Nima qilyapsan endi? Suv olaman. Ha. Nima qilyapsan? Cheksiz suv bo'ldi. Ebe, bir bitta. Yonib ketdi. Telefonam yoqdim yetmay. Ay, bilan chiqib ketdi bitta. Telefonam yoqdim. Voy, бля. Chisht. U yoqami, u yoqami? Bitta mol qani? Бля, laziz. Ammo San bilolmasam shu. Qayerdan bilay, san o'zing qistading-da man. O'chir buni. Ketdi. Aaaa! Yag'arlig'im, yag'arlig'im. Monkey deb kulyapsan. Bildimi? Kuytya kulli. Bo'pti. O'chmaykan. Sandiq teshik bor ekan, tushib ketdim. Bitta muz bekor ketdi. Qanday? O'chir buni. Ha, bo'ldi. Bu ham yonib ketaversin. Qo'ymang. Enkam. Короче, пацанча lar, obuna bo'linglar endi. Uchinchi qism chiqmaydi, ertaga chiqadi. Stevga xayrlashib qo'y. Agar bu yerda 100 ta layk yig'sangiz, uchinchi qismini chiqaraman. San chiqarasanmi? Man chiqaraman. Man Ha, bu adminman. Oladi, bu oladi. Agar man kelmasam, video chiqmaydi. Shuning Ha, uchun man buni- 100 ta layk kutib qolamiz. Давай, 100 ta Sog' layk bo'lasizlar. bosinglar, давай, пока.